Bu qachon tushdi bu? Pirlo qachon tushdi Firuzgun? Bularni o'tkazib yubordimmi? Bu bilan bu ikkita o'yinchi qachon tushdi? Mayli, buni ko'rdim Kokeni. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sizlar bilan yana bir marta ko'rishib turganimdan juda xursandman. Oldingi videomizda bo'lgan reaksiyalar, kommentariyalar va layklar uchun albatta rahmat aytaman. Bomba qildilaring, 2000 просмотр, 100 ta layk qildilaring. Ajoyib, men 100 ta layk ham kutmagan edim. 90 ga yaqin obunachilar keldi. Hammalaringizdan xursandman. Поддержка da bo'lganlaringizdan birinchi videodan shuncha поддержка, rahmat kattakon. Так что ikkinchi videomizni olamiz. Mana bu так futbolga o'tib olay, OBS dedim. Mana bu kristallarni ko'proq qilib tezroq olib video open pack qilmoqchi edim, lekin juda qiynalib ketyapman yig'ishga. Shuning uchun sizlarga video murojaat va обращение так. Rahmat, поддержка qilyapsizlar, videoni ko'ryapsizlar, layk bosing, kommentariya qoldiryapsizlar, obuna bo'lyapsizlar. Lekin bolalar, do'stlar, kimda mana shunaqa kristallar bo'lsa aytinglar. Men open pack qilmoqchiman. Open pack qilishim uchun har kun video chiqish uchun mana shuni topishim kerak. Mana shuni menga yordam qilishingiz kerak. Так. Agar sizlar yordam qilsalaringiz, men mana shuni har kuni video olaman. Har kuni video chiqaraman. Hozir videoni boshlashimizdan oldin hammalaringizga birgalikda bitta shartni bajaramiz. Так. Video tez ko'tarilishi uchun, portlashi uchun videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, kommentariyalarda o'z xato kamchiligimizni yozib qoldirsangiz, biz xato kamchiliklarimizni to'g'rilaymiz. Так, ikkinchi anovim, обращением, kimda anov bo'lsa, nima kristal yoki gem deyiladi, nima deyiladi, o'shanaqalar bo'lsa, aytsalaringiz, bizlar men bilan aloqaga chiqib, menga bersalaringiz, men open pack qilib, yana profilingizni qaytarib berardim. Hech qanaqa zarari yo'q, hech qanaqa anavi yo'q, xavfi yo'q. Так, bugun mayli 18 ming gem bo'lsa ham, mana shu kristal bo'lsa ham, shuni ochib ko'ramiz. Xuddi yana o'sha nima ballondir золотой мяч ni ochib ko'ramiz. Lekin kristalimiz kamligi uchun bugun arzonroq bo'lsa o'zgartirsak ham bo'ladi. Kelinglar, mana buni ochsak, bizga sal 10 ga yaqin ochsak bo'lar ekan. 10 taga yaqin 9 talar ochsak bo'ladi. Mana buni ochsak 10 dan ortiq ochar ekanmiz. Kelinglar, mana shuni ochamiz, 10 ta ochamiz. Open pack qilamiz. Maqsadimiz Anri'ni tushirish. 113 Anri, mana 113 Anri'ni tushirish. Agar tushsa, videoni bomba qilib tarqatib, tarqatib, tarqatib tashlaymiz. Ketdi. Birinchi vaqt cho'zib o'tirmay, birinchi videoni olamiz. Birinchi paketni ochamiz. Ketdik. Anri. Ha? Peter Schmeichel 99 lekin. Mayli, ничего. Keyingisi. Oy, Snyder, Snyder. O, boshlanishi yomon emas, boshlanishi yomon emas. Kommentariyaga yozamiz. Yomon emas, to'g'rimi? Hatto kamchiliklar yozamiz, to'g'rilashga harakat qilamiz. Bizda 15 kristal qoldi. Videoda aktiv bo'lib ko'proq gapirishga harakat qilaman, chunki ko'proq gapirsam ko'proq odamlarni qiziqtiraman deb o'ylayapman o'zimcha. Qotib taxta bo'lib o'tirmay deyman-da. Ochamiz va oxirgisi. Ha, bu yerda Yohan Cruyff o'tib ketdi, ko'rmagan ekanman. Doimgidek open pack qilganimizdan keyin bitta plan qilib ko'ramiz. Qani planimiz 107 общий сила miz 107 miz, 108 yo 110 qila olamizmi? Maqsadimiz yana shu Anri va Mbappe. Endi maqsadimiz Anri va Mbappeni ochishimiz kerak. Mayli, Rodri bo'lsa ham mayli. Mana shu 3 ta o'yinchi bizga kerak. Так, boshladik. Qani do'stlar, like bosamiz. 1 2 chiqdi, o'tkazib yubordim kimligini. Va Militao. Milito Interda o'ynagan Milito. To'q. Milito. Hop. Hop. Hoppa, Zidane. Nimaga bizga 110 100 dan yuqori o'yinchi bermayapti? Так, ketamiz, дальше davom etamiz. Так, 97 dan anosi игрок конкретный beradi deyapti mana 97 dan kattani aniq beradi 113 gacha. Ketdik. Keyingisi. Tushdi shekilli, конкретный si. Va наконец-то. Diego Forlan, что ли? Al-Hilol kim u? O, Nunes. Yaxshi. Zo'r. Bitta 109 ushladik lekin. Hatto 109 ushladik. Keyingisi. Hali 9900 goldimiz bor. Mana shu videoni pakt ochganimizdan keyin ESN tushdimi? Ha, ESN. Chelsea'da ham o'ynagan ESN. Так, mana shu videomiz, boyagi tushgan Nunez uchun bitta like bosamiz. Nunez qayerda turibdi o'zi? 109. A bu yerda даже yo'q ham. Hatto mana shu 111 lardan birontasi tushsa ham mayli, xursand bo'lardik. Bugungi достижение ham bajargan bo'lardik. Так, bitta narsani ko'rib olsam maylimi kompyuterdan? Albatta, albatta, albatta. Hali video olayotganimizga 5 daqiqa bo'libdi. 5 daqiqa 43 soniya bo'libdi. Videoni ozgina uzunroq qilishimiz kerak, что YouTube'da ajoyib bo'lishimiz uchun. Men chiroyli ko'rinyapman, bilaman. Так, keyin. Ana 1 2 3. Men buni bosaman, sizlar like bosasizlar. Opa. Yuzlar bilan kuchayadi shekilli bugun o'yinimiz. Так, 6900 ochko qoldi. Kristalimiz qoldi. Keyingisi. Давай, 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 давай. Kulvert. Kulvert menda e-futbolimda Kulvert murabbiy edi. Men murabbiy qilib sotib olgan edim Kulvertni 500 goldga Kulvert sotib olganman e-futboldan. Tezroq videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lsalaringiz, tezroq 1000 tadan ortiq obunachi qilsak, streamga tezlashamiz. Tezroq stream qilishga harakat qilamiz. 1000 dan oshsak, stream qilamiz. Kulvert tushdi. 5000 qoldi, 5400. Так, biz 5400 ga necha marta olsak bo'ladi? 3 marta ochsak bo'ladi. Ketdi. Ketdi bola, ketdi. Tez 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 qilamiz biz. 102 Van Nistelrooy нападающий. Показать. Carlos Puyol tushdi, 93. Ajoyib. Birinchi marta mana ikkita yaxshi o'yinchi birdan bitta joyga tushdi. Bitta bitta yaxshi beryapti. Так. Yana ikkita onomimiz qoldi, ikkitagina va videomiz juda tez yakunlanyapti. Nima uchun? Sizlarni zeriktirib qo'ymasligimiz uchun. Так, yana qayta aytishga uyalyapman, to'g'risi. Bosdik. Azar 102 ajoyib ko'rinishda. Multik. Dibala ekan, bu ham yomon emas. Bir marta ochamiz. Afsuski, ikki martaga bu yetmaydi. Videomiz tez yakunlanadi, lekin montaj qilib ajoyib qilishga harakat qilamiz. Так. Mayli, zato ha, aytgancha, aziz do'stlar, men sizlarga yana bir marta aytaman, kimda kristallar bo'lsa, aloqaga chiqinglar, iltimos sizlardan. Videomiz juda sekin chiqyapti. Bundan keyin videomiz juda sekin chiqadi. Agarda sizlar aloqaga chiqib, kristallardan yordam qilmasalaringiz, biz, nima deydi, boshqa narsalar qilishimiz mumkin, o'ynab boshqa videolar qilishimiz mumkin, lekin состав qilishimiz mumkin, open pack qilolmaymiz. Bu muxlislar uchun juda zerikarli, hamma uchun open pack qiziqarli. O'shaning uchun kristalli bor bolalar, iltimos, iltimos, aloqaga chiqinglar, kommentariyaga yozinglar, o'zimiz Telegramdan bog'lanamiz. Так, o'yinga qaytamiz. Oxirgisi, bera qol endi. Voy, shuni 110lik qilib bergin edi Lempard. Ha, mayli, kiramiz состав ga, doimgidek состав ga kiramiz. Iker Casillas bor, 112. Bizga kerak endi yaxshi o'yinchilardan. Hozir 100 mana bosamiz va 108 bo'ladi. Boyagi 110 o'yinchi qayergadir tushadi. Pozitsiyasini ko'rmadik, afsuski. O, 109 bo'lib ketdi. E, bu qachon tushdi bu? Bu qachon tushdi bu? Pirlo qachon tushdi 110? Bularni o'tkazib yubordimmi? Bu bilan bu ikkita o'yinchi qachon tushdi? Mayli, buni ko'rdim, Kokeni. Шоке. Qoyil bizlar. Состав чёткий mi? Bularni asta kuchaytirish chiqamiz, так. Bolakayni kuchaytiraylik chiqani. Avtoweber. Avtoweber, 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 Avtoweber keldi mana yergacha. Avtoweber, Avtoweber, Avtoweber ko'ramiz. Avtoweber, Avtoweber qayergacha bordi? Avtoweber. Avtoweber. Sotmaymiz o'yinchilar. Pul nima kerak bizga? Bizda o'yinchilar kuchaytirishimiz kerak. Weber avto. Aha. Bularni baribir mana bularni baribir o'ynatmaymiz bizlar. 98 97 o'yinchilarni ham qo'yib tashlaymiz, chunki yo to'xtang, ular sotish mumkinmidir balkim. Shuning uchun qo'yib turamiz bularni. Bularni mana o'ynatib qo'yaylik. Hoppa, bolalar, bizlar harakatdamiz. Video menimcha qiziq ketyapti. Kvist ochib olamiz. Bitta ochamizmi? Yo'q, buni endi keyingi videoga qo'yib qolamiz. Hozir shunday aytsam, chotki bo'ldi. Tak, juda ajoyib bo'ldi. Sostavi 109 ga chiqdi birdaniga va ajoyib sostavda qo'yib qo'yamiz unda qilib. Endi men o'zimni ko'rmoqchiman. Tak. Bolalar, ajoyib sostav bo'ldi. Mana ko'ryapsizlar, dahshatli darajada. 103 Bellingham, 112 Bellingham, 110 Pirlo vashti kutilmagan bo'ldi. Qachon tushib qoldi bu? Ana Esabio, mana bu sovetskiy o'yinchilar qachon kelib qoldi? Men hayron qoldim. Tak, endi videoni yakunlaymiz aziz do'stlar. Hammaga xayr, sog' omon bo'linglar. Videomizga keng tarqalishi uchun videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Kommentariyada xato kamchiliklarimizni yozinglar, shu xato kamchiliklarimizni to'g'rilashimiz uchun. Hammaga xayr. Так что kristal bo'lsa aytgancha yozib yuboringlar kommentariyaga. Bo'pti, xayr, sog' bo'linglar.